Kelin, odam paqrab ketdi-ku, bitta ko'k choy qiling. Ha, как раз havo issiq, kompot, dada. Ko'k choy. E, beshta oling. Yaxtakina kompotmi? Ko'k choy. Холодильник da kompot. Bankaga kompotmi? Ey, boring, bilganingizni qiling. Ey, ichmayman. Ey. Kompot yaxshi, dada. Ey, o'g'ling ko'rinmaydi. Kelin bilan qo'l ushlashib uyga kirib ketdi. Romantika qiladi bular. Qizil ko'ylagingiz dazmol qilaman. Oq ko'ylagim dazmol qilasan. Dazmol qizil turibdi, qizil ko'ylagingiz. Oq ko'ylagim dazmol qilasan. Qizil ko'ylagingiz. Oq ko'ylagim. Ay, qo'lim. Bunaqa romantika mayib bo'lmasa bo'ldi bu. Voy, yoshlar. Nima qilyapsan, ey? Chuchvara qilsam sho'rva qilaman deydi. Baribir chuchvara qildiraman men unga. Bo'l, men kompot ichib senga motivatsiya berib turaman. Давай, давай. Chuchvara, chuchvara, chuchvara. Adajon, sho'rva. Ye, bu chuchvara qildiraman deb tirnovka qil. Ya? Siz faqat shu sho'rvani ichib turing. Keyingi hafta baribir chuchvara qildiraman men. Kompotdan zo'r ketadi-da keyin. Xola, sizlarga oyim ovqat berib yuborgandilar. Kelaver, qizim. Mana shu qizicha jiyanimga kelin qilmoqchiman. Bo'ldi, Oysha, hozir ko'rib beramizda. Qani, qani, oxirigacha, ha. Ona, hammasi zo'r, faqat shu pochkasi ozroq tuzi bor ekan. Kelin, onangizni ham bitta ko'ravering shunday. E? Baq, qochma, chop. Tamom. Tillamang og'zingizni oching, qani. Ya, hazillashdim, kelin, bo'ldi. Tillamang, ey. Ya, protezim. Shashlik yedingmi? Najim, qovun tarvuzdan olib ket, 15 mingdan bo'lib qoldi. 10 mingdan bir ikkita olay. To'g'ri kelmaydi u. Dadajon, chetga o'tingda. Amaki, O'zingdan ko'r. 10 ming, 15 ming. 10 ming, 15 ming ay. 10 ming gapang. Ya, qo'lim. Qo'ling tushdi. 10 mingga ber. Qo'lingni ol. O'sha 10 mingga berishga edi vaqtiga. Eh, a buni qanday qo'y, qayerdan chiqib ketdi bu ey?